bugungi chiroyli kunga, chiroyli to'yga, xizmatdagi insonlarni tanishtirib o'tsak maqsadga muvofiq bo'lish bo'ladi. Avvalambor G'allo Orol tumanida qad ko'targan Nihol to'ylar maskani xodimlariga shu o'rinda bir umrlik video tasvirga tushiruvchi Yodgor bobo studiya yigitlariga. Qolaversa qadrli mehmonlar davramizni badiiy markaziga bugungi yulduzli oqshomni mezboni san'atkori o'z elimizni, o'z xalqimizni farzandi ustoz ko'rgan san'atkor eng muhimi jonli ijro sohibi Adhamjon Xolmo'minovni chorlaymiz. Yarashdi bo'ylaringiz muborak, bo'ylar muborak. Diyor jon, diyor bo'lsin. Hal burda jon mavya, yor yor.
Rahmat, sağ bolinglar. Salomat bo'linglar. Qadrli mehmonlar, muhtaram mezbonlar, xonimlar va janoblar, ayni daqiqalarda barcha aziz mehmonlarimizni o'z joylaringizga kela olishlaringiz mumkin. Biz davramizni badiiy markaziga bugungi chiroyli kunimizni yulduzli oqshomni badiiy qismini rasmiy ochib berishni hurmatli mahalla faollari, mahalla raislari nomidan hurmatli Sa'dulla akamni chorlayman. Hurmatli aziz mehmonlarimizdan tilaklarni, istaklarni guvoh bo'lamiz. Marhamat.